Do'stim, qandaysan? Juda yaxshi, o'zingchi? Yaxshi. Yoz qanday o'tmoqda? Unchamas. Deyarli hech nima qilmadim. O'zingda-chi? As so'rama. Mening ko'plab betek imtihonlarim bor. Xo'sh, qanday o'tyapti? Qanday o'tyapti? Oxiri universitetga yetib borganimda nima bo'lganini bilasanmi? ID kartamni uyimda qoldiribman. Bo'lsin. Hamyonda pul bo'lganima bo'la kunda kundalik ehtiyoj qidiraman iloj pulni ketidan yugurmaganman lekin mani ishlagim kelmaydi tekindan tekindan kesadiman ishlarim normalok o'ylamay osha I didn't believe she was devil's firm. She said, "Curse you all, you'll never learn." When I leave, there's no return. The people laughed, but she said, "Burn." Unda imtihoningga vaqtida yetib bordingmi? Kechirasiz, kech qoldim. Nimaga kech qoldingiz? Imtihonga. Nima? Bugun imtihon yo'q. Imtihon dushanba kuni ekan. To'xta. Bugun dushanba-ku. Voy, jin ursin. Hamyonda pul bo'lganima bo'la kunda kundalik ehtiyoj qidiraman iloj pulni ketidan yugurmaganman lekin mani ishlagim kelmaydi tekindan tekindan kesadiman ishlarim normalok o'ylamay osha qol oshilik kashilok pulni chog'i qancha ko'p bo'lsa shuncha kam ukam pul kerak emas odam bormikan.